Assalomu alaykum. Inson yaralibdiki, bu dunyoda ko'ngliga orom, taskin beruvchi narsani qidiradi. Bu borada kuy va qo'shiqni o'rni bo'lakcha desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Har safar mana shu studiyaga kirganimda meni qandaydir hayajon bosadi. O'zimni xuddi imtihon topshirayotgandek his qilaman. Bilmadim nimaga. Ochig'ini aytsam, bugungi ijro qanday bo'lishini o'zim ham bilmayman. Lekin shuni bilamanki, bugun siz bilan biz o'rtamizda samimiy yaqinlik bo'ladi. Va bu samimiy yaqinlikni albatta biz ijro etiladigan qo'shiqlardan topamiz. Bugun Marda maydonimizda yosh estrada xonandasi Ziyoda ijrosidagi qo'shiqlarni e'tiboringizga havola etar ekanmiz. Ko'nglingiz taskin, qalbingiz orom topishini istab qolamiz.
Thank you.
Hozirgi taronada
kuy va so'zning uyg'unligini ko'rish mumkin. Bu esa qo'shiqni yanada dilbar qiladi. Keling, birgalikda tinglab ko'ramiz. Thank you.
zor berdim ko'p bora. Aybim kechir deyman yuz bora. Senga ozor berdim ko'p bora. Aybim kechir deyman yuz bora. Sen men bilmay qoldimman. Men orzu qilgan baxtimdagan. Ekan sen men bilmay qoldimman. Negadir xayolim ketadi, negadir qalbimni ezadi. Xayollarimda tanho o'zing, ich-ichimga g'amlar to'ladi. Negadir xayolim ketadi. Negadir qalbimni ezadi. Xayollarimda teng ich-ichimga g'amlar to'ladi. Qahriton sovuq joydan uzoqqa uchib, qushlar ketar kelsa qahriton sovuq joydan uzoqqa uchib. Men ham ketgim keladi shuncha gap so'zlardan. Nararoq qochib men ham ketgim keladi shunchoqqina gap so'zlardan nararoq qochib. Negadir xayolim ketadi, negadir qalbimni ezadi. Xayollarimda tanho o'zing, ich-ichimga g'amlar to'ladi. Qamlar